Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun 17 fevral sanasi. Mana, ko'chatlarimiz yashil rangga kirdi. Mana, biz kuni kecha bularni birinchi обработка dan chiqardik. Ya'ni bularni, ko'chatlarni doriladik. Bularga kerakli stimulyatorlar, ularga qo'shimcha sifatida NPK va yashil rangni beruvchi, yashil massani beruvchi qo'shimcha preparatlardan foydalandik. Ko'chatlarimiz bo'ylari 25-30 santimetr, 1 yillik ko'chatlar. Viloyatlar bo'ylab yer maydonlarga yetkazib beramiz. Mana, aziz obunachilar, ko'chatlarimizni aksariyati egallanib bo'lingan. Mana, qatorlarga belgilab qo'yildi xaridorlarimiz tomonidan. Ko'chatlarimiz sonlari oz qolyapti. Shoshilinglar. Hozircha vaqt bor. Bemalol nomerlarni qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar.